Yo, mana bu o'tiramiz. Ha? Mana bu deyman. Manaqa kel, manaqa. Ha. Qanaqasanlar, tuzukmisanlar? Ayangligilar, kattangligilar, katinangligilar tuzukmi? Ha? Yaxshi yuribdi. Ras Toshkentga keldingmi, o'zing shivangni sotib, o'zligligingni yo'qotib qo'ymagin. Tushunsan? Ha? Tushunsan? Nima san deysiz? Tushunyapsanmi deyapman. Ha, unaqami? Tushundim. Guchchi xolamlar yaxshimilar? Kim u? Gulchehra xolam so'rayapman, Toshkentda joylik otini aytmaydi. Uni harlar tashlab ketdilar bu yerda. Ha, yuribdilar, paxta terib. Mamakamlar qalay, mamakamlar qarshi yuribdilarmi? Kim u mamakam? Mamani akam aytyapman. Tushunsan? Kino ko'rishni ham bilmaysanmi? Endi estetika degan narsa yo'qmi? Nima qildim men? Indamay kino ko'rdim-ku. Вот именно indamay kino ko'rdingda, orqadagi partikalarga qarasang bo'lardi-yu. Tushunsan? Agar bunaqa qiladigan bo'lsang, Toshkentga kelmalaring. Jo'ra.